Xvanıq. Qışlağımız ağsaqallar kili yaptıq bu arası. Ziyarat qalqıqa. Mən niyetlərim şunlar mı? Yetib keldik, elhamdülillah. Tamam, şaka. Sırayla tarzda. Mana Registon'a yetib keldik. Maqbaralar hammasi bir-biriga o'xshash. Yomon emas. Registon'a hozir ichkari tomonga kirib keldik. Xudo xolasa, mana. Uchalasi ham bir-biriga juda ham o'xshash, aka. Qarama-qarshi qurilgan. Sherdor Tillakori Ulug'bek madrasalari. Sherdor Tillakori Ulug'bek madrasalari, ha? Amir Temur bobomiz yashab o'tgan asrlarda qurilgan. Demek ha? Tillakori mana shu yer bo'lar ekan do'stlar, mana yuqoriga deb o'yiramiz. Shunchalar chiroyli naqsh berilgan. Mana do'stlar. Aka kiyim kishi vaqti yo'q, shuni o'sha bitta darsdan tushib qolaylik. Ikkimizmi bular aka kiyim aynan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hozir Ramazonning 30-chi kuni bir fazilatli damlarda turibmiz. Alhamdulillah Samarqand viloyat Pasirg'om tumani Juma shahrini markaziy masjidida Ramazon oyida yangi bir masjidni fundamentini boshladik alhamdulillah. Hozirgi paytda fundament ishlari oxiriga yakunlab qoldi. Xudo xolasa 1 hafta 10 kunlarda birinchi g'ishtini qo'yishni boshlaymiz. Siz azizlarni, musofir yurtda yurganlar, musofir yurtda yurganlarni va hamma o'sha saxovat bergan insonlarni o'sha masjidimizni qurilishiga hissa qo'shishlaringizga chorlab qolamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, yaxshilikni mukofoti yaxshilikdir deydi. Va har kim bizning masjidimizga o'zini ihsonini qo'shgan bo'lsa, qo'shsa, o'zini yaxshiligini qilsa, Alloh taolo mana shu yaxshiligini, ihsonini avvalambor o'ziga oilasiga va farzandlariga ko'pdan ko'p qilib qaytarib qo'ygan bo'lsin. Inshaalloh hammalaringizni mana shu yaxshilikka Allohning baytini qurilishiga chorlab qolamiz. Chunki masjid dinimizda eng birinchi islomni tarqatishda eng katta o'rni bor. Va hozirgi paytda masjidlarimiz xalqimizni hamjihatlikka, yakdillikka chaqiradi. Hozirgi paytda masjidlarimiz insonlarga nafaqat ibodat maskani, balki madaniyatni, ma'rifatni o'rgatadigan, nur tarqatadigan manzil hamdir. Masjidimizni proyekti, chizmalari, masjidimizni Anhor Juma O'z degan kanali bor. Mana shu Anhor Juma O'z kanaliga kirishingiz mumkin va proyekt bilan tanishingiz mumkin va o'sha bankdan ochilgan xalqaro kartalarimiz va o'zimizni yurtimizda ishlagan kartalarda hisob raqamlar yozilgan bemalol o'sha kartalar orqali ham o'zlaringizni hissalaringizni qo'shishingiz mumkin bo'ladi. Xvanıq. Assalomu alaykum. Vatanimizdan. Qishlog'imiz oqsoqollar kelyapti, xudo xolasa. Ziyoratgohga. Men niyatlarim shunday mi? Men keldim. Alloh nasibsa kelyapmiz-da bu. Mana bolalarimiz, oqsoqollarimiz kelyapti mana. Inshaalloh. Mana do'stlar, keldik, yetib keldik, alhamdulillah. Mana shaqa. Chiroyli tarzda. Mana Registon'a yetib keldik. Maqbaralar hammasi bir-biriga o'xshash. Yomon emas. Registon'a hozir ichkari tomonga kirib keldik. Xudo xolasa, mana. Uchalasi ham bir-biriga juda ham o'xshash, aka. Qarama-qarshi qurilgan. Sherdor Tillakori Ulug'bek madrasalari. Sherdor Tillakori Ulug'bek madrasalari, ha? Aka, endi Amir Temur bobomiz yashab o'tgan asrlarda qurilgan. Demak, ha? Mana do'stlar, yon tomonga o'tib beramiz, minbarlari mana. Gumbazlar mana, yuqori mana. Gumbazlarga o'tib beramiz. Juda ham chiroyli tarzda qurilgan. Qayerdan boshlaymiz? Bir boshdan boshlaymiz, ha? Hozir bir tomondan, bir boshidan kirib, xudo xohlasa ziyorat qilib chiqib ketamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Ichkariga kirib boramiz. Bizimizning milliy qalpoqlar hammasi shu yerdan bo'lgan mana. Oladiganda hop, hammasini hal qilib ketaveramiz. Tasdiqlama chiroyli so'ragin.
Ana. Taxtalarga surib rasmlagan. Hammasini qo'yib qo'yibdi. Endi o'zimiz hali yuqorilarga to'r beramiz do'stlar. Bu tomonda remont ketyapti mana. Ichkari tomoni, kirib kelgan eshigimiz bu tomon. Mana to'rt tomon bir xil tarzda. Hozir bu tomonni ko'rsatamiz inshaalloh. Tasbihlar, hamma narsalar mana joyiga. Mana bizda turistlar hamma davlatdan, har xil davlatdan kelgan mana. Xayr baraka. Hammasi yoziladi-da, xohlasa. Shu yozilganda mana shular. Terilarmi endi bu? Teriga yozilganmi? Qo'yibdi. Qo'y terisi yozilgan ekan. Ichkari tomon ko'rib bilsak bo'ladimi? Tomosha qil. Bismillah. Ichkari tomonlarni ham ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. Poytoyga yozilgan pastlariga tarjimalari bu yerga arab yozilgan. Sayyorlar bor ekan, mastan bor. Mana bu ikki pak yo'lda epik. Yo'lidagi Samarqand rasmi tushirilgan. Pichoqlar. Pichoqlar ayni ko'rinadi, pichoqlar. Endi bu tomoniga xos kelyapmiz, ikkinchisiga inshaalloh. Chap tomondan ikkinchisiga kirib kelyapmiz mana. Ichkari tomonlar, mana tashqarisi. Mana yuqori qismi. Mana bo'lsa keyingi u tomonga o'tamiz, uchinchisiga nasib bo'lsa. Yerga nima deb yozilgan ekan, Mirjalol aka? Tillakor madrasasi. Tillakor madrasasi. Bismillahir rohmanir rohim. Ichkari tomonlarga kiramiz. Bizda hozirgi vaqtda milliy narsalar, hamma narsalar mana tovarlar keltirilgan, bu yerda sotyapti. Nimaga bu qinchilik? Tasbihlar, qalpoqlar. Hammasi bor mana. Qaramo. Qarasa, mana yuqori qismlari. O'rtada daraxt borligi uchun yon tom u tomondagisi ko'rinmayapti. Ichkari tomonlarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Asr vaqt o'tdimi? Mana do'stlar, bu tomon shunchalar shinamki, odam bu yerga kirsa baxtidagi ochiladi. Mana. Tillakori, mana shu yer bo'lar ekan do'stlar, mana yuqoriga deb o'yiramiz. Shunchalar chiroyli naqsh berilgan. Mana do'stlar. Tomonlari. Bu tomonda ham qadimiy narsalar, o'zimizning milliy qadriyatli narsalar hamma sotiladigan joy mana shu yerda bo'ladi do'stlar. Mana yuqorilari. Tashqariga chiqamiz, unisiga kirib o'tamiz. Mana yon tomonlardan olib ketamiz. Bitta xona qo'yganda 2 ta, 3 ta, 4 tagacha hammasi xona, xona qo'yilgan. Assalomu alaykum. Biz tomoshagamizda, tomoshada faqat bizlik. Talib ilmini tasvir oladigan. Talib ilmini tasvir oladigan, ha? Mana eshiklarni bunday kichkina qilingan nima sababdan bu? Yigilib kirish uchun. Do'stlar, biz hozir aniqlik kiritdik. Bu eshiklar nimaga? Eshiklar kichkina. Bu yerlar madrasa bo'lgan ekan, ha? Shu sababdan salom berib kirish uchun unutmaslik uchun salom berish. Egilib kirish nima bo'lgan ekan-da. Mana. Salom berishni unutmaslik uchun egilib kirib ketish nima qilingan ekan-da.
madrasada. Ana dostlar bu tomonlarning kursatimi, hozir bu madrasadan chiqdik. Xudo xolisa endi bu yon tomonga kelyapmiz. Kelinglar, tomosha qilinglar, vaqti chiroyli, ajoyib joylar ekan mana do'stlar. Hammasi zo'r joylar ekan mana. To'g'risini aytadigan bo'lsak, tarixni uncha yaxshi bilmayman, shu sababdan chiroyli tarzda tushuntirib bera olmadik. Kelsangiz, mana tomosha qilib, qadimiy joylar bilasiz, hammasi ziyoratga joylar. Savob aka. Qadimiy joylar aylansin. Endi hozir mana chet davlatlardan kelyapti-da, mana o'zim Samarqandda bo'lib, uncha ko'p kelmaymiz-da biz. İnşallah şimdi bana kadem basıp geliyapız. Şurdur madrasası. Kurulgan ha? Kurulgan yıllar şimdi. Kurulgan yıllar. Ay tuttu ama çıkardı tam onlar. Hama tavarlardan bu. Bana çıkardı tam onlar. Hamma joy ajoyib. Ajoyib tarzda qurilgan. Mana do'stlar, ichkari joylar. Qilichlar, eski qilichlardan saqlanganlar bor ekan mana. Bunga shuni yuzimizni qo'yib, rasmini chizib olishimiz mumkin. Rasm migret mana. Mana qilich. Endi qo'lda yasalib kelganda bu, ha? Shamser, pamser. Qadimiy tonlar bor ekan, hammasi bor. Ularni ishlab ko'rish mumkinmi? Ha, kim rasm tushsa ham bo'lar aka. Bular qo'ydi kelmas bu. Haqiqiy emas. Ana do'stlar, hozir xudo xolisa chiqib ketamiz. Mujallol ekansiz. Aka kiyim kishi vaqti yo'q, shuni o'sha bitta darsni esdan tushib qolaylik. Ikkimizmi bular aka kiyim ayni? O'l chirdim. Shek boshqan yo'q.